Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga kelib tushgan xabarga ko'ra, joriy yilning 22-iyul kuni Yangi hayot tumanida yashovchi 1979-yilda tug'ilgan ayolning bank kartasi hisobidan jami 134 million 652 000 so'm miqdordagi pul mablag'lari noma'lum yo'l bilan yashirin ravishda talon-taroj qilinganligi aniqlangan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi B va bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv va texnik tadbirlar natijasida talon-taroj qilingan mablag'larni Toshkent shahar Chilonzor tumanida yashovchi 2003-yilda tug'ilgan shaxs o'z ehtiyojlari uchun sarflab yuborganligi aniqlandi. Hozirda holat yuzasidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Shu o'rinda yurtdoshlarimizdan bank kartasi, mobil ilovalarning maxfiy kodlarini sir saqlanishiga e'tibor qaratishlarini va hech kimga bermasliklarini yana bir bor so'rab qolamiz.